Ustozim, hayotni o'rgatganingiz uchun. Ey, yaxshi shogird bo'lganing uchun bitta zo'r biznes bor. Qanaqa? Semirtirib so'yish nomi. Boshlaylik unda. Ha, yur. O'zing boshqar. Bu biznesni boshlanishi, raqibni yo'q qilishi biz tashlash uchun. Yutganimdan keyin nima qiling? Xalqqa yo'qolgan gapni gapirgan, xalq seni yaxshi ko'rib qolsa. Bo'ldi, bo'ldi. Tishingni kapa taqib olasanmi? Ha, olib keling, Ha, taqaman. yo'q deng. Bos. Xalqni sizlarni yaxshi ko'raman. Подписка qilinglar. Mana kelishilgan pul. Zo'r yiqilding, молодец. O'zing ish qilasan. Talabaman. E, yaxshilab o'qi, bo'lmasa mana shunaqa kalta yeb yuraverasan. Chor. Ustoz, bu safar aniq yutaman. Nimaga? Qora maka kiyib olganman. Bu pul. Ustoz, buni yutsam 10-g'alabam bo'ladi. Omad chog' olg'a. Ha, sodda shogird. Ha, o'zim yutyapman deb o'ylayapti. Ha, pulini berib qo'yapman. Raqibimni qarang, зубочистка -yu. Rezingni bas. Bu safar yutmaysan, yutqizib berasan. Ya nega? Va biznesni nomi nima edi? Semirtirib so'yish. Ha, yasha, san semirding. Xalq senga ishonadi. Hamma pul tikkan. Shuning uchun yutqizib berasan. Ya nima bo'ladi keyin? Menga qara, hozir yutsang 1000 dollar olasan. Ha, yutqizib berishingga 100 ming beramiz deyishyapti. Dollarda taklif qilishyapti. Ya ustoz, xalq ishonchi nima bo'ladi? Hamma menga ishongan-ku. E, studiyalar sotildi deysan, revansh so'rayman, yor tashlayman keyin safar deysan. Keyin yana hammasi iziga tushib ketadi. Bo'ldi, nechinchi raundda yutqizib bering? Hozir borib yutqiz. Pul salingan joyi keldi. Mani bitta urda yiqilib beraman. Ya ustoz, yutqazib turib ham shuncha pul topsa bo'larkan, a? Ha, bo'ladi ya, qoravoy. Qanaqa bola bo'lding sen o'zi, a? Shoshma, bu yoqqa tush. Ha, tinchlik ota nima bo'ldi? Man bu nodon o'g'lim uydagi bor-budimizni olib chiqib, qimorga pul tikib, hammadan qarz qurz bo'lib, yana yutqizib qo'yibdi. 10 marta jangida yutgandi, ishonib pul tikuvdim. Qimor ro'zaga ham ishonasanmi? Shu yoshga chiqqanda qanaqa qilib shuncha pulni to'layman? Yur oldimga. Ha, bechoralar. Endi tushundim, ustoz, bizaga berilgan bu pullar kimnidir oyligi, kimlarnidir bola chaqasini haqqi, qarz olib qimorga tikilgan pullar ekanda. To'ppa to'g'ri. Ha, bir narsani unutmagin shogird. Ha, bu dunyoda qimor o'ynagan emas, qimor o'ynatgan yutadi. Let's get it started. Let's get it started in here.